Assalomu alaykum, fizika fanini o'rganishni oldiga maqsad qilib qo'ygan bo'lajak talabalar. Bugundan boshlab men Alimardon To'rayev sizlar bilan mana shu fizika kursini olib boraman. Demak, bugungi birinchi mavzuimiz fizika faniga kirish va asosiy tushunchalar mavzusidir. Demak, fizika faniga kirish. Bu mavzuda biz avvalo fizika fani nimani o'rganadi, kim asos solgan degan savollarga javob bera olishimiz kerak. Fizika fani Fizika so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi navbatda fizika so'zi grekcha physis so'zidan olingan bo'lib, tabiat degan ma'noni anglatadi. Bu so'zni fanga birinchi bo'lib yunon mutafakkiri Aristotel olib kirgan. Fizika fani tabiatdagi barcha voqea va hodisalarni o'rganuvchi fan hisoblanadi. Fizika fanini biz 5 qismga bo'lib o'rganamiz. Bulardan birinchisi mexanika, ikkinchisi molekulyar fizika va termodinamika asoslari, uchinchisi elektrodinamika, to'rtinchisi optika va beshinchisi atom va yadro fizikasidir. Bulardan hozir biz birinchi bo'lim bo'lmish mexanika bo'limini boshlaymiz. Va bu bo'limda kerak bo'ladigan asosiy tushunchalarni kiritib olishimiz kerak. Birinchi tushunchamiz bu moddiy nuqta tushunchasi. Moddiy nuqta bu muayyan sharoitda jismning o'lchami va shaklini hisobga olmasdan qaraladigan holatda jism moddiy nuqta hisoblanadi. Buni doskada chizib ko'radigan bo'lsak, masalan, yerdan turib oyga biz raketa uchirmoqchi bo'lsak, bu vaziyatda bizning raketamiz moddiy nuqta shaklida ko'rinadi. Shu vaziyatda biz moddiy nuqta deb olishimiz mumkin mana shu raketani. Demak, ikkinchi ta'rifimiz bu trayektoriya. Trayektoriya bu jismning fazoda qoldirgan izi yoki chizgan chizig'iga trayektoriya deyiladi. Ma'lum bir jism fazoda qanaqangidir iz qoldirib harakatlanishi va mana shu izni biz trayektoriya deb nomlarkanmiz. Uchinchi tushunchamiz bu yo'l yoki bosib o'tilgan yo'l. Bu tushunchamizga biz trayektoriyaning uzunligi deb ta'rif berishimiz mumkin. Ya'ni yuqorida ko'rgan trayektoriya tushunchamizning uzunligi bizga yo'l yoki bosib o'tilgan yo'l degan tushunchani beradi. Keyingi tushunchamiz bu ko'chish tushunchasi. Ko'chish bu jismning boshlang'ich va oxirgi vaziyatini tutashtiruvchi yo'nalishli kesmaga biz ko'chish deymiz. Buni hozir doskada ko'rib tushuntira olamiz. Bir jism qanaqangidir trayektoriyali yo'lni bosib o'tib, birinchi vaziyatdan ikkinchi vaziyatga kelganda uning ko'chishini topmoqchi bo'lsak, birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtaga yo'nalgan yo'nalishli kesmaga biz ko'chish deymiz. Demak, mana bu tushunchamiz bizga ko'chishni beradi, pastdagi tushunchamiz esa bizga trayektoriya tushunchasini beradi. Keyingi tushunchamiz ilgarilanma harakat tushunchasidir. Jismning ixtiyoriy ikkita nuqtasi harakat davomida bir-biriga parallel ko'chadigan harakat bu ilgarilanma harakat deyiladi. Keyingi tushunchalarimiz skalar va vektor kattaliklar hisoblanadi. Fizikada ikki xil kattalik mavjud. Birinchisi skalar kattalik, ikkinchisi vektor kattalik. Skalar kattaliklar faqatgina son qiymati bilan aniqlanadigan kattaliklardir. A vektor kattaliklarda son qiymatdan tashqari yo'nalish ham ishtirok etishi kerak. Skalar kattaliklarga biz misol qilib massa, energiya degan tushunchalarni kiritishimiz mumkin. Vektor kattaliklarga esa biz tezlik, tezlanish, kuch degan tushunchalarni kiritishimiz mumkin. Keyingi tushunchalarimiz yo'l, vaqt, tezlik tushunchalaridir. Biz bosib o'tilgan yo'l tushunchasini yuqorida ta'rifini kiritib oldik. Endi bosib o'tilgan yo'limiz lotin alfabetidagi katta S harfi bilan belgilanadi. Uning birligi sifatida xalqaro birliklar sistemasida metr qabul qilingan. Kilometr, santimetr birliklari esa unga yordamchi birlik sifatida keladi. Keyingi tushunchamiz vaqt tushunchasi. Vaqt tushunchamizni biz lotin alfabetidagi kichkina T harfi bilan belgilab olamiz. Uning xalqaro birliklar sistemasidagi birligi qilib sekund qabul qilingan.
Yordamchi birliklar sifatida esa soat, kun va hokazolarni ishlatishimiz mumkin. Quyidagi ta'rifga e'tibor beraylik. Vaqt birligi ichida jismning bosib o'tgan yo'liga son jihatdan teng bo'lgan vektor kattalik tezlik tushunchasini beradi bizga. Ya'ni birlik vaqtda bosib o'tilgan masofa tezlikni beradi. Va biz shunda formuladan kelib chiqib birligini yozadigan bo'lsak, yo'lning birligi yuqorida aytganimizdek metr, vaqtning birligi esa sekund. Asosiy birligi metr taqsim sekund yuzaga keldi. Yordamchi birlik sifatida esa biz kilometr taqsim soat, kilometr taqsim minut kabi tushunchalarni olishimiz mumkin. Endi biz oddiygina kilometrdan metrga yoki soatdan sekundga o'tishlarni bilamiz. Ya'ni biz 1 kilometrimizdan metrga o'tmoqchi bo'lsak, uni 1000 ga ko'paytir, ya'ni 1000 metr deb yozishimiz mumkin. Yoki 1 soatdan sekundga o'tishimiz uchun uni 3600 ga ko'paytirishimiz yetarlidir. Ana endi kilometr taqsim soatdan metr taqsim sekundga yoki metr taqsim sekund birligidan kilometr taqsim soat birligiga o'tishimiz uchun qanaqa ishlarni bajarishimiz kerak? Buni hozir quyidagi misollar orqali da ko'rib chiqamiz. Birinchi masalamiz 5.4 kilometr taqsim soat qancha metr taqsim sekundga teng? Bu masalani ko'rib chiqdik. Hozir endi doskada ishlanishini ko'ramiz. Berilgan. Bizning tezligimiz 5.4 kilometr taqsim soat berilgan. Bu birlikdan biz metr taqsim sekund birligiga o'tib olishimiz kerak. Buning uchun biz kilometr birligining o'rniga 1000 metr birligini, soat birligini o'rniga esa 3600 sekund birligini qo'yishimiz kerak. Buni qisqartirib ishlaydigan bo'lsak, ko'paytiruv 1 taqsim 3.6. Ya'ni biz kilometr taqsim soatdan metr taqsim sekund birligiga o'tishimiz uchun shu sonni 3.6 ga bo'lishimiz kerak ekan. Endi buni qisqartirib ishlaydigan bo'lsak, 1.5 metr taqsim sekund chiqadi. Endi quyidagi ikkinchi masalani ko'rib chiqaylik. Ikkinchi masalamizda 10 metr taqsim sekund tezlik necha kilometr taqsim soatga teng? Yuqoridagi masalamizga teskari bo'lgan masala ekan. Buni doskada ishlanishini ko'ramiz hozir. Berilgan. Tezligimiz 10 metr taqsim sekund. Bu tezligimizdan kilometr taqsim soat tezligiga o'tishimiz kerak ekan. Biz bilamizki, 1 metrimiz 1 taqsim 1000 kilometrga teng. 1 sekundimiz esa 1 taqsim 3600 soatga teng. Buni soddalashtirib ishlaydigan bo'lsak, 10 ko'paytiruv 3.6 kilometr taqsim soat. Ya'ni biz metr taqsim sekund birligidan kilometr taqsim soat birligiga o'tishimiz uchun bu sonni 3.6 ga ko'paytirishimiz yetarli ekan. Ko'paytirib ishlaydigan bo'lsak, 36 kilometr taqsim soat chiqadi. Demak, bizning javobimiz 36 kilometr taqsim soat. Keyingi masalamiz, marafonda yuguruvchilar 12000 metr masofani 40 minutda bosib o'tishdi. Ularning tezligini kilometr taqsim soatlarda toping. Bu masalaning ishlanishini ko'ramiz. Berilgan. Masofamiz 12000 metr. Bizni tezligimizni kilometr taqsim soatda so'ragani uchun buni ham metrdan kilometrga, ya'ni 12 kilometr deb yozib olamiz. Vaqtimiz 40 minut. Bundan ham soat birligiga o'tib olamiz. Bizning masofamiz va vaqtimiz aniq bo'lsa, tezlikni topish formulasi yuqorida ko'rsatganimizdek V barobar S taqsim T. Ya'ni bizning masofamiz bu yerda 12
kilometr. Vaqtimiz esa 40 taqsim 60 yoki qisqartib yozadigan bo'lsa 2 taqsim 3 soat. Buni qisqartirib soddalashtirib ishlatsak, bizga natija chiqadi 18 kilometr taqsim soat. Demak, bizning javobimiz 18 kilometr taqsim soatga teng ekan. Keyingi masalamiz. Uzunligi 480 metr bo'lgan poyezd tiks harakatlanib, 720 metr uzunlikdagi ko'prikdan 2 minutda o'tdi. Poyezdning tezligini toping. Ishlanishini ko'ramiz. Bizga berilgan L1 sifatida biz poyezdning uzunligini, L2 sifatida esa ko'prikning uzunligini belgilab olamiz. Va shu masofani bosib o'tish uchun ketgan vaqtimiz esa bizga t 2 minut. Agar 2 minutdan biz xalqaro birliklar sistemasiga, ya'ni sekund birligiga o'tmoqchi bo'lsak, 120 sekundni beradi. Ana endi ko'radigan bo'lsak, poyezd ko'prikdan o'tishi uchun avvalo u ko'prikka kiradigan paytdagi nuqtasi mana bu yerda va poyezdning yo'lning uzunligini bosib o'tgan vaqtida bu tunnelning, ya'ni ko'prikning uzunligini bosib o'tdi, lekin hali ham chiqib ketgani yo'q. Mana bu yerda kelib qoldi. U bu ko'prikdan chiqib ketishi uchun o'zining uzunligini ham bosib o'tishi kerak bo'ladi. Shuning uchun bizning masofamiz bu yerda S barobar L1 plus L2 dan tashkil topgan. Ya'ni uni hisoblaydigan bo'lsak, yig'indimiz 1200 metrga teng bo'ladi. Umumiy masofani topib oldik. Ana endi tezlikni topsak bo'ladi. Tezlikni yuqorida berilgan V barobar S taqsim T formuladan foydalanib topamiz. Bu yerda bizning masofamiz 1200 metr. Bu masofani bosib o'tish uchun ketgan vaqtimiz esa 120 sekund. Buni soddalashtirib qisqartiradigan bo'lsak, 10 metr taqsim sekund natijaga erishamiz. Demak, bizning javobimiz 10 metr taqsim sekundga teng. Keyingi masalamiz. Jism 20 metr taqsim sekund tezlik bilan 3 minut harakatlandi. Uning harakat davomida bosib o'tgan yo'lini toping. Bu masalani ishlaydigan bo'lsak, berilgan bizga berilgan tezligimiz 20 metr taqsim sekund. Shu tezlik bilan jism 3 minut yoki xalqaro birliklar sistemasida 180 sekund harakatlanibdi. Shu vaziyatda jism qancha masofa bosib o'tadi deyilgan. Yuqorida keltirib o'tilgan V barobar S taqsim T formuladan foydalanib, yangi formula, ya'ni yo'lni topish formulasini keltirib chiqaradigan bo'lsak, T'ni bu yerga ko'paytirishga o'tkiramiz. Yangi formulamiz S barobar V ko'paytiruv T bo'lib, yo'lni topish formulasi kelib chiqadi bizga. Shu formulaga asoslanib, yo'lni topadigan bo'lsak, S barobar bizning tezligimiz 20 metr taqsim sekund ko'paytiruv vaqtimiz esa 180 sekund. Sekundlarni qisqartiradigan bo'lsak, bizga natija kelib chiqadi 3600 metr. Yoki kilometrga o'tadigan bo'lsak, 3.6 kilometr birligiga erishamiz. Demak, bizning javobimiz 3600 metr yoki 3.6 kilometrga teng. Bugungi ko'radigan masalalarimiz shulardan iborat edi. Uyga vazifa sifatida sizlarga mana shu 3 ta masalani ko'rishingiz tavsiya qilinadi. Demak, birinchi masalamiz 15 metr taqsim sekund tezlik necha kilometr taqsim soatga teng. Yuqorida ko'rgan birinchi masalamiz xuddi shunga doir edi. Ikkinchi masalamiz 10.8 kilometr taqsim soat necha metr taqsim sekundga teng. Yuqoridagi ikkinchi masalamiz xuddi shunga doir masala edi. Buni ham ko'ra olasiz. Uchinchi masalamiz uzunligi 9 metr bo'lgan ingichka ip boshidan jo'nagan chumoli ip oxiriga kelguncha 5 minut vaqt o'tdi. Chumolining tezligini toping. Demak, bu yuqorida bergan formulamiz, ya'ni umumiy formulamiz V barobar S taqsim T formuladan ishlanadi. Buni ham ishlay olasiz.
Shu bilan bugungi mavzuyimiz tugadi. Keyingi mavzuyimiz esa massa va zichlik mavzusi bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.